Deyarli hammasi bor ekan. Juda ham assortimentiga ko'p ekan, juda ham sifatli. Do'konimizga nima sababdan tashrif buyurgan edingiz? Do'konga tug'iladigan nevaramga kiyim sarpo olish uchun keldik. Nechinchi nabirangiz? Bu 9-xudo xolasi. Do'konimizni kim tavsiya qilgan? Do'konlarni qizim tavsiya qildi, chunki o'zini farzandlariga ham shunday kiyim olib turar ekan. Juda ham yaxshi do'kon deb tavsiya qildi. Sarpolar uchun kerakli narsaning barchasini topdingizmi? Deyarli hammasi bor ekan. Juda ham assortimentiga ko'p ekan, juda ham sifatli, hamma yoshga topsa bo'ladigan, qiz bolaga ham, o'g'il bolaga ham juda ham chiroyli kiyimlar, narxlari ham hammayombop, juda ham bizga yoqdi. Yana qaysi taraflar yoqdi sizga? Lokatsiyasi juda ham yaxshi ekan, mashina qo'yishga parkovka joylarida juda ham udobniy ekan. Sotuvchi qizlarga juda ham muomalali, juda ham shirin so'z qizlar ekan. Bizga juda ham ko'p yordam berishdi. Qidirayotgan narsalarimizni oilalariga qarab topib berishdi. Ham so'ragan narsamizni topib berishdi, juda ham yoqdi bizga. Hozir sarpaga olgan narsalaringizdan mamnunmisiz? Albatta hammasi juda ham yaxshi, chiroyli, shirin kiyimlar oldik. Qiz bola bu safar xudo xolasa, qiz bolacha juda ham chiroyli kiyimchalar oldik. Sarpa to'plami qilganda Vogue'ni tanlagan bo'lar edingiz? Albatta, juda ham sifatli, juda ham yaxshi narsalar. Do'konimizni yana kimlarga tavsiya qilgan bo'lar edingiz? Hamma tanish bilishlarimga, dugonalarimga aytaman. Nevara tutayotgan, sarpa qiladigan o'rtoqlarimga, qarindosh urug'larimga hammasiga tavsiya qilaman.